İyi Arslanım, seni kutmagandim. Ancha kecha boshqa vaqt topolmasligimni bilganim uchun yoningizga keldim. Tinchlikmi? Meni baron qilib saylashdi. Bunchalik tez bo'lishini kutmagandim. Qilich bo'ladi deb o'ylovdim. Vaziyat shuni taqozo qildi. Tavba. Samuel baron bo'lolmasa nega xotinini boshqasi bilan yotoqqa suqdi? Mana shuni gaplashishga keldim. Rejani qoraxonlik o'lmasdan oldin tuzgan. Xotini bilan o'ynashini undan oldin aloqaga kirgizdi. Rejasi zo'r edi. Bir kechada hammani tozalardi. Ammo Laziyoning qiziqqonlik qilmasligi va aqli hamma narsani ostin-ustun qildi. Laziyoni to'g'ri tushunmadim desam, bu aniq. Bari bir kimningdir nomidan reja qilgan Samuelning bunaqa adashishini tushunolmadim. Senga bir narsa aytaymi bo'ladi? Menimcha bu ishning ichida ham ularning barmog'i bor. Nega Samuelni hisobdan chiqarib meni baron bo'lishimni ta'minlashdi? Aslida bu ish bir necha yil avval boshlangan. Sovet ittifoqi tugaganidan so'ng davlat hamma mulklarni xususiylashtira boshladi. Hokimiyatdagi Yeltsin Amerika istagiga muvofiq ba'zi yosh ishbilarmonlarga eng muhim neft va tabiiy gaz korxonalarini arzon garovga berib yubordi. Bo'lat 38 yoshli Mikhail Khodorkovskiy neft sohasida rahbar. 35 yoshli Roman Abramovich esa Sibneftdek katta neft va gaz tashkilotiga rahbar bo'ldi. Ha, ularni Mikhail Fridman, Vladimir Patanin, Mikhail Prokhorov va boshqalar himoya qilishdi. Ularning orqasida esa Amerikaning katta sarmoyasi turardi. Ular Yeltsinni o'z hovuchlariga olib, Rossiya boyliklariga ega bo'lishmoqchi edilar. Bugun dunyoning eng boy odamlari ro'yxatida 25 ta rus bor. Ular dunyoga yaxshi ko'rinish uchun Chelsea, Everton kabi mashhur futbol klublarini sotib olishyapti. Dunyoning e'tiborini qozongan bu odamlar Yeltsin ishni davom ettira olmasligini ko'rishgach, yangi partiya tuzishga bel bog'lashdi. Bular aloqada bo'lgan ikki ism bor edi. George Soros va Henry Kissinger. Ammo Putin ularning hamma o'yinlarini buzdi. Hokimiyatga kelgan Putin xususiylashtirishni to'xtatdi. Armiyani avvalgi holatiga keltirdi. Va neft bo'yicha eng katta tashkilot Yukosning rahbari Khodorkovskiyni qamoqqa oldi. Shundan so'ng Abramovich boshchiligida boshqa boylar qochib ketishdi. Yukos yana davlat korxonasiga aylantirildi. Amerika yana Rossiyani butun jahonga xavfli o'lka sifatida ko'rsatishni boshladi. Bugun aloqalari yomon. Amerika Rossiyaga tahdid qilgach, Putin yangicha yadro qurollarimiz bor deya boshladi. Avval Xitoy va Hindiston bilan ittifoqni mustahkamlab oldi. Keyin esa Turkiya bilan strategik hamkorlik shartnomasini imzoladi. Bizni qiziqtirgan qismiga kelsak, Turkiyada Rus kengashi qachon qurilgan? Bir necha yil avval, ya'ni Khodorkovskiylar, Abramovichlar paydo bo'lgan davrda. Avvallari to'g'ridan-to'g'ri aloqalari yo'q edi. Vaqt o'tib bu aloqalar o'rnatildi. Yeltsin davrida ishlar yaxshi ketayotgandi, ammo Putin kelgach, Moskva bundan bezovtalana boshladi. Buni tushungan rus Ibrohimi Moskvaga yoqadigan, to'g'rog'i Moskvaning ko'zini bo'yaydigan bir ikki ish qilmoqchi bo'ldi. Masalan, chechenlarni o'ldirishga. Ammo bular ko'z bo'yamachilik. Rus Ibrohim ham xuddi Xo'jayinlar Abramovich va Khodorkovskiy kabi Amerika sarmoyasidan foydalanadi. Shuni bilib qo'y. Samuelni rus Ibrohim bilan ham aloqasi bor. Buni sen aniqlaysan, Islonim. Agar bor bo'lsa, bunga qaramay Samuelni hisobdan chiqarishgan bo'lishsa, demak ruslar boshqa reja tuzishgan va seni baron qilganlar ham rejalarini o'zgartirishgan. Sen hayotingni bizga qarshi kurashga bag'ishlading. Sizning maqsadingiz esa dunyoda tartibsizlikni yaratish, qiyomatni tezroq yaqinlashtirish va Iso Masihning kelishidir. Bu haqiqat. Sizlarning kitobingizda ham xuddi shunday deb yozilgan. Biz shunchaki najotkorimiz tezroq kelishiga harakat qilyapmiz. Ammo sizlar endi Masihga ham muhtoj emassiz. Masih keldi ham deylik. Sizningcha u ham aytganingizni qilishi kerak. Aks holda sizlar uning masih ekanligini ham qabul qilmaysiz.
Bizning e'tiqodimizga ko'ra, oxirat faqat Allohning qo'lidadir. E'tiborli farq shundaki, imonim, ertaga oxirat kelishini bilsang ham, yaxshilik qil deb buyuradi. Sening ehtirosingla sevikli vataning, sen kelganingga qadar bizniki edi. Muammoingiz aynan mana shunda. O'tmishda qolib ketgansiz. O'tmish yana qaytadi. İstanbul bizning qirolligimiz tomonidan boshqariladigan dunyoning markaziga aylanadi. Quddus sizlar uchun yetarli emasmidi? İstanbul yangi Quddusga aylanadi. Bu yerda muqaddas otlarimiz bor. Agar sizlar bilan kelishganimda bizni yer bilan ta'minlagan bo'lardingiz. Ammo bu harakat sizning tuzog'ingiz. Shu tariqa bizni bu iflos o'yinga olib kirdingiz. Süleyman Shoh'tan ketganingda ham o'zingga o'sha vajlar bilan tasalli berganding. Mayli, Bolqonda nima qilmoqchisan? Nima, Murodning qabrini ko'chirib o'tmoqchimisan? Nima demoqchisan? Tez orada Bolqonda yaqin shaxta tayyorganligi ko'rilgan Armageddon urushi boshlanadi. Yaqin shaxta uyushtirgan betartiblik rejangiz qiyomatni qo'porish uchun yetarli emasmidi? Buyuk janglar har doim Yevropadan boshlanadi. Katoliklar va pravoslavlar urushimi? So'nggi paytlarda pravoslav Rossiya nima qilayotganini bilasan. Qirimni oson yo'l bilan bosib olib, Ukrainani qo'zg'atdi. Guvohi bo'lganingdek, u Ukrainani g'arbiy va sharqiy qismlarga bo'lib tashlamoqchi. Shuningdek, u o'z ishtiroki bilan Gretsiyani Yevropadan uzoqlashtirayotganini ham ko'ryapsan. Rossiya o'z atrofidagi har qanday hududni qo'lga kiritayapti. Shu sababdan Serbiyadagi ittifoqchilarimiz rasmiy hukumatga qarshi operatsiya rejalashtirmoqda. Uning o'rniga hokimiyatga shahzodani keltirishadi. Serbiyadagi hokimiyat bundan 100 yil avval Avstriya-Vengriya imperiyasini vayron qilgan Gavrilioning nabirasiga beriladi. Mendan nima istaysan? Uni o'ldirishingni. Agar bu operatsiyani sen amalga oshirsang, Turk, butun Balkan va Yevropaning musulmon aholisi bu urushda qanday o'rin egallashini belgilab beradi.